Do'stlar, assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar. Sizlarga 3 ta Gentra topib qo'ydim, aka ukalar. Manzilimiz Farg'ona viloyati Rishton tumani Birlik mahallasida, aka ukalar. Bu tomondan Rishtondan kelasizlar, aka ukalar. Bu tomondan Beshariq, Yaypan, bu tomon Bag'doddan kelasizlar, aka ukalar. Lokatsiyani tashlab qo'yamiz. Xo'p, akalar, unda biz videoni boshladik. Bittadan laykni bosib, поделиться qilib qo'yasizlar, aka ukalar. Mashinamiz, birinchi mashinamiz mexanika, 2015, Optra faralar qo'yilgan, американка. Xo'p. Kraskalari toza, chaqa chuqasiga, kapotiga yuzaki lak sepilgan ekan, aka ukalar. Tekshirib olaverasizlar o'zlaring uchun. Bemalol, bexijolat, aka ukalar. Diskalar qo'yib qo'yilgan, ballonlari yangi. Euro ekonomayzer deydimi, shunaqasidan, aka ukalar bu. Hamma joyi knopka, mashina mexanika, o'zgacha tablolar, o'zgacha rollar qo'yib qo'yilgan. Пробег i 150 mingda atrofida ekan, aka ukalar. Orqa eshik, orqa лобовой lar тонировка lari bor. Удлинитель ham bor ekan, bonusga, aka ukalar. Qora rangda, aka ukalar, mashinamiz. Metan gazi bor. 100 talik. Запаска lari ham bor. Umuman kamchiligi yo'q, aka ukalar. Nomerlar pastda bo'ladi, aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ladigan narxi 7800 bo'ladigan narx, akalar, 7800 dollar bo'ladigan narxi. Aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, ikkinchi qora mashinamiz avtomat, 2020 ga 21 ekan, aka ukalar. Краска toza. Uchinchi pozitsiya. Malibu bar. Xullas, hamma narsasi bor. Lyuklar ishlab turibdi, поличехол lar qilingan. Hamma narsasi bo'lgan ekan, aka ukalar. Lyuklar ishlab turibdi. Ballonlar o'rtacha holatda. Metan gazi bor. 100 talik. Kameralari bor. Bu ham Optra, американка, hammasi, hamma narsa qo'yilgan ekan, aka ukalar. Mashina keyin полный шумка da. Tomlarigacha шумка qilingan. 2020 ga 21, tiniq holatda, aka ukalar. Umuman краска si yo'q. Полный шумка qilingan. Narxiga keladigan bo'lsak, 11 500 kami bor ekan. 11 mingda atrofida bitib ketaverar ekan, aka ukalar. Nomerlarni qo'yaman, aloqaga chiqaverasizlar. Mashina faqat оформление ga, генеральный yo'q ekan. Оформление ga. Uchinchi mashinamiz, aka ukalar, bu ham xuddi shunaqa toza ekan. Полный шумка qilingan. Наворот lar qilib qo'yilgan ekan, aka ukalar. 2022 bu. 2022, ballonlari ham o'rtacha holatda. Malibu bar. Anaqa o'zgacha rollar qo'yib qo'yilgan. Потолок larigacha alkantara bo'lgan ekan, aka ukalar. Поличехол lar qilingan. Metan gazi bor ekan, aka ukalar. 100 talik mana metan gazi bor ekan. Xullas, tekshirib olaverasizlar, aka ukalar. Краска lar toza bu ikkalasini ham. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 13 mingdan tushib berilar ekan, aka ukalar. Lyuklar ishlab turibdi. Aloqaga chiqaverasizlar. 13 mingdan tushib berilar ekan, 2022. Yurgani 94 ming yurgan. 2020 ga 21, yurgani 138 ming yurgan. Toza. Narxini aytdim, yilini aytdim, pulini aytdim, aka ukalar. Manzil Farg'ona viloyati Rishton tumani Birlik mahallasida. Bunimizni bo'lishi 7800. Sotilish narxi, aka ukalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlar pastda bo'ladi. Telegram, WhatsApp bor.